yürekler sağınar, kıynaydı fırak. Ama bu teşvişler yokumlu bırak. Hayat sokmakları gubarlı çengli, uçraydı insanlar kibarlı zengli. Akara dünyalar körüler renkli. Seni desen, ben seni desen, yeganem desen, birdanem desen. Sen menin için bir alem desen, yeganem desen, birdanem desen. Sen menin için bir alem desen. Bo'yni qancha oladi, nima deysiz? Bu nima deganingiz, Botir aka? Uyni sotmoqchimisiz? Uyni sotib ko'chada yashaymizmi keyin? Ilhomni chiqazib yuborsam bo'ldi. Chiqqandan keyin ishlab birga yangi uy olamiz. Eng muhimi uni chiqarib olishim kerak. Botir aka, o'ylab ish qiling. Uyni sotdingiz ham deylik. Lekin chiqarib berish olmasa-chi? Unda keyin nima qilasiz? Men-ku ko'chada yashab o'rgandim. Lekin sizni tasavvur qilolmayman ko'chada yashashingizni. Bitta joy qilib bering. Yotmoqchiman. Davron aka, to'xting. Karaoke'ga kiraylik. Nima qilasiz karaoke'da? Menga shuni aytib berasiz. Yo'q-e. Nima bo'pti? Men shuni aytishni bilmayman. Yuring, kiraylik. Yuring, yuring, yuring. Mayli, yuring. Mayli, siz ham aytganingizni qilaylik. Keyin bir gap bo'lar. Marhamat, xush kelibsizlar. O'tiring, Nora. Mana menyu. Marhamat. Nima buyuramiz? Shirinroq narsa buyuraylik. Bizga hozir hech narsa kerak emas. Sal turib chaqiramiz, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Faqat sokmi, ichishga nimadir? Olib kel. Nima olib kelay, sok? Napitka. Sok, kola. Xo'p, bo'ladi. Davron aka, jahli chiqmadimi? Nega? Sizni majburlaganimga. Yo'q. Nimadir yemaymizmi? Yo'q. Qorningiz och bo'lsa yaxshi qo'shiq aytasiz. Xo'p, may. Yaxshi o'tiringlar. Chiroyli qiz ekanmi? Men qayerdan bilay? Oy, ko'rdingiz-u, qarab turdingiz. Narsa olib keldi, qaradim. Qarash bilan qarash farqi bor. Ahop. Qo'yaymi?
Qani oling. Rahmat. Nima gap o'zingizda? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Menga qanaqa qo'shiq aytib berasiz? Xohlagan qo'shig'ingizni. Qaysi qo'shiq aytib beray? Men tanlagan ashulani aytib bera olmaysiz. Shuning uchun o'zingiz yaxshi ko'rgan birorta ashulangizni aytib bering. Xo'p, mayli. Mikrofon. Bu sizga. Shutsiz. Bolalardan qo'yib yuboring iltimos. Bo'ldi, bo'ldi aka. Hozir. Siz ham qo'shilasiz. Men aytishni bilmayman. Davron aka, endi o'zingiz yaxshi ko'rgan birorta ashulangizni aytib bera qoling. Siz haqingizda bitta qo'shig'im bor, o'shani aytib beringmi? Men haqimda? Ha? Mayli, eshitib ko'ringlar-chi. Faqat shartim bor. Mana bu joyda aytasiz, sahnaga chiqib. Shu yerda ham qaysarligingizni qo'ymaysiz-da. Bo'la qoling.
qarasan bir maftunkor bir jilmayib boqsang sen ko'zlaringni sehri bor yuragingni mehri bor bo'lasan bir maftunkor bir jilmayib boqsang sen Yetsa qo'lim yashnar dilim O'zing gulu bahorim Sen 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 Dildorim Sen Sensan Sen Dildorim Musulmon odobi inson vafot etishi bilan yaxshi yomon amallardan qaysi biri etishi bilan yaxshi yomon amallari qaysi biri muncha qiyin so'z bilan baland kelsa shuncha ko'ra jazolanadi. Ustoz. Ha, shogird, kel. Choy olib keldim. E, rahmat. Hali ham sen borsa. Tuzimasiz, ustoz. Yo, rahmat. Qara, mana bu yerni qara. Juda yaxshi narsalar yozib qo'yibdi-da. Rahmat. Ochil Ahmet degan bor ekan. Qani bugun darsimizga tayyorgarlik. Notebookim bor. Yozib olaman. Ha, olmaysanmi o'shaniga? Hozir, ustoz. Odam san ko'zingdan qo'rqadi. Mana ustoz. Qani, o'tir. O, zamonaviylashib ketdi-ku, ha? Ha, ustoz. Endi bugun darsimiz nima ekan? Har doimgidek, ustoz. Ha. Eshit. Inson vafot etish ekan. Aha. Inson vafot etish bilan yaxshi yomon amallardan qaysi biri og'ir kelsa, aha, shunga ko'ra jazolanadi yoki mukofotlanadi. Yozyapsanmi? Ha, eshitibman, ustoz. Sekinroq ayting, ulgurmayapman. Ha, mayli, buni yozaman. Ma'nosini aytib beraman. Inson qancha yaxshi bo'lsa, shuncha amallar savoblari ko'p bo'ladi. Qancha xasis bo'lsa, siqiq bo'lsa, shuncha nimasi kamayib ketaveradi. To'g'ri. Agar bu dunyoda ham qo'ling ochiq bo'lsa, u dunyoda ham yurasan, bog' yaramlarda, jannatlarda. Jannatlarda. Agar qanchalik yomon bo'lsang, bilmadim men nima bo'ladi. O'sha uchun bu ishlarni insonlardan boshlanish kerak. Hozir kecha ko'rsa. Mehr-oqibatimiz yo'q bo'lib ketyapti. Mehr-oqibatli, g'amxo'r. Asosiysi yolg'on gapirmaslik kerak. Birovning dilini og'irtmaslik kerak. Eng asosiysi birovning haqini yemaslik kerak, aldamaslik kerak. Eng katta gunoh bilasanmi nima? Yolg'on gapirish bilan birovning haqini yeyish. Yozyapsanmi? Ha, yozyapman, ustoz. Bu mani gaplarim emas lekin. Ha, kitobda yozib qo'ygan. Yo'q. Men o'shalarni o'qib, ma'nosini aytib beraman senga. Ha. Bu hadislarda keltirilgan. Bizdan oldingi nimalar ham shunaqa bo'lgan ekan. Ha. Ha, yana nima? Yozyapsan-a? Ha, ustoz, hammasini yozyapman. Tire. Uzr. Men sen shu uchun uzr. Men vaqtim ketqazib. Uzr, ustoz.
bor ishlarni qil. Xo'p, xo'p. Xo'p. Bor qo'ylay qaray. Xo'p, xo'p, xo'p. Shuncha darsim boshqasiga o'tganda bormi? Hozir nima bo'lardi? O'ynab turganini qarang, kapkat odam. Nima ekan bu? Qani? Shashkan bu, shaxmatmi bu? Shogird. Uy, shogird. Labbay. Labbay, keling-chi bir. Akira qol. Labbay ustoz, yonimga kel. Kel, mana bu yoqqa kelchi. Ay ustoz. O'tir, mana bu yerda o'tir. Sizdan yuqori o'tirsak. Ay, o'tir. Siz o'ting ustoz. O'tir. Urmaysizmi? O'tir, o'tir. Bu nima bu? Mapiyadan qanday yursa bo'ladi? Ustoz, dars qolib ketdi. Ha, bu ham dars. Bir kattadan bir kichikdan o'rgan deyshadi. Mana, mana qarang ustoz. Ko'rasiz? Aha. Ana. Oh. Ha, bu internetga ham kiradi? Kiradi ustoz. Qanday ulaymiz? Zo'r narsalar kirsangiz bo'ladi. Instagram bor. O'shani kirchibdi. Hozir. Videolar ham bor? Ha. Kimalachi? Shoni qani? Shoshma, anavini bos. Bos. Astag'firulloh, astag'firulloh. Men bunaqa narsalarni ko'rmayman, astag'firulloh. Sizga yarashmaydi-da, lekin. Kattaroq qil. Suf shu. Orqaga qayta. Ustoz. Mana. Orqaga qaytar, qani ko'raylik qani, go'zallikdan bahra olaylik. Ana. Siz mana shu yiqchasiz. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Abdurasul aka. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Nima qilyapsiz? O'tiribman. Siz sovg'a qilgan ayiq polvonni quchoqlab, sizni sog'inib o'tiribman. Yo'q, men ham sog'indim. Boringmi, ko'rishamizmi? Ha, qachon kelasiz? Bugun zo'roq deyman, ertaga boraman. Xo'p. Ayiqchingizni quchoqlab o'tiribman, sizni eslab. Rahmat. Yaxshi ham, yaxshi bor ekan, men yo'qligimni bildirmayapti. Ha, to'g'ri aytasiz. O'zingizni o'rningizga yo'qligingizda ayiqchani endi quchoqlab o'tiribman. Zo'r-ku. Ha. Siz endi qachon kelasiz? Aytingchi. Men bugun saroz o'radaman, ishlarim ko'p. Ertaga boraman, xudo xolisa. Xo'p, mayli, kutaman. Xo'p. Ehtiyot bo'ling. Xo'p. Siz ham o'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, rahmat. Rasm so'rayotgan bizdan. Suratga tushamizmi? Ko'rdingmi xursandliklarini? Biz birga o'tirib pishgan rasmimiz yoqibdi. Dadajon. Assalomu alaykum, dadajon. Voy jonim, assalom. Yaxshi yuribsanmi? Assalomu alaykum, o'traki. Yashimsiz. Va alaykum assalom. Rahmat sizga, Farida. Qani, opamni haylash qo'y. O'traki, bitta o'zingiz qiynalib qolmaysizmi? Yo'q. Rahmat. Haligi, yana u bu yordam kerak bo'lsa, bemalol aytavering. Rahmat. Qani, opamni haylash qo'y.
Sarvar, yaxshi bola bo'lgin, xo'p? Xo'p. O'zingni ehtiyot qilgin. Farida bizdan kelasmi? Mayli, bora qol. Yura qol. Ketdik. Nora, yaxshi misiz? Assalomu alaykum, Daron aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, o'zingizdachi? Rahmat. Hozir bir daqiqa, Daron aka, bir nimani ko'rayotgandim. Xo'p. Xullas, bugun bir tergov ishini ochdim. U yerda yosh kattaroq bir ayol keldi. Juda ham qaysar ayol ekan. O'zi nohaq bo'lsa ham haqdek turib oldi. Shunaqa deng. Ha. Juda ham qiyin ish bo'ldi. Keyin akam bilan ko'rishdim. Ular bilan bir ikkita joyga o'tdik. Keyin do'konlarga o'tdik. Aylandik. Yig'ishtirsangiz-chi? Hozir hamma gapingizni eshityapman. Hozir bir daqiqa. Dugonam bilan bir narsani gaplashayotgandik-da. Nora. Zo'r narsalar qo'yibdi. Ko'zim telefonda bo'lgani bilan quloqim sizda. Men siz bilan ko'rishgani keldim. Do'riniki, hamma gapingizni eshityapman, gapiravering. Shu muhimroqmi, to'xtang. Do'ron aka, hamma gapingizni eshityapman. Gapiravering bemalol. Nora. Yo shu internet, Instagramni tanlang. Yoki meni tanlang. Do'ron aka, nimaga jahlingiz chiqadi? Qaraylar, sizlarga kimni olib keldim? Qaniki? Assalomu alaykum. Voy, qancha asalsan, yaxshi keldingmi? Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Yaxshi keldingmi? Assalomu alaykum, yaxshi keldingmi, Fatoyor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qizim. Ezoza qarak, kim olib keldim? Salom. Mani ismim Ezoza. Mani ismim Sarvar. Yaxshimsa, yaxshi keldingmi? Ustoz, uj tayyor bo'ldim. Xush keldi. Qoya. O'zim qildim, ustoz. O'z qo'llaring bilan. O'zim. Siz uchun, ustoz. Zo'r lekin. Qani? Tabriklaymiz. Oling, ustoz. Bitta haqiqiy shogirdim shuda o'zi. Ko'rsatmasa. Qani, boshladik. Qani. Bismillahir rahmanir rahim. Oling, ustoz. Ajoyib. Juda zo'r chiqibdi. Qo'ling dard ko'rmasin. Rahmat. Aytdim-ku bo'ladi nimada olib kelishingni. Hozir, ustoz. Hozir. Baraka topshagin.
Tushungan shogird. Ko'cha ko'rgan shogirdda, shogirdlarimizda bitta shu odam shavandasi chiqdi-da, ko'z tegmasin. Oxirgacha shunday bo'lsin-da. Umring uzoq bo'lsin, shogird. Oshcha ham lekin zo'r qildi. Ustoz. Mana. O? Tinchlikmi o'zi? Ustoz. Ha, to'lgan kunimiz. Ha. Ha, endi bugun bayram, 50-50 ishlar saqlamaydi. Men o'zim ruxsat berdim. Boshqa joylarda ichmayman faqat. Qani? Yaxshilik bo'laversin. Klientlarimiz ko'payaversin. Ha, yaxshi odam. Ana shu ko'zing uchun. Rahmat shogird. Qani, oshga qara, oshdan. Juda zo'r, ajoyib. Yuraklar sog'inar, qiynaydi firoq. Ammo bu tashvishlar yoqimli biroq. Qalblarda sezilar hayajon titroq. Sen meni desang, men seni desam. Qalblarda sezilar